qilgan haqoratimdan afsusdaman, o'zim hijolatdaman, uzr so'rayman bu opadan ham, boshqa ayollardan ham uzr so'rayman. Men heyterimning ustidan ariza yozdim. Assalomu alaykum azizlar. Esiladami dugonalarimizdan qo'ygan reelsimiz tagida juda ham bir xunuk izoh qoldirgan edi bir obunachi. Buni biz 102 ga murojaat qilib zaявление yozgan edik. Shu insonni topib berishdi. Bugun shu inson bilan uchrashuvga keldim. Bundan oldin kirishda video olgandim. Hozir shuni tushuntirib o'tmoqchiman. Bir oy oldin biz dugonalarimiz bilan bir tadbirda chiroylikkina bir video olganmiz. Pozitivniy video. Hech qanaqa yomonliklarsiz va hech kimni haqorat qilmagan holda bir chiroyli pozitivniy video olganmiz. Meni blogimni bilasizlar va qanaqa videolar qo'yishimni ham bilasizlar meni obunachilarim. Lekin u videoni tagida, kommentariyasida bir erkak kishi, andijonlik ekanlar, juda xunuk gaplar yozganlar. Nafaqat bizni dugonalarimni, undan tashqari otamiz bormi, ukamiz bormi, xo'jayinlarimiz bormi, oilamizni hamma erkaklari ham qolmagan. Shuning uchun biz bu narsani ko'tara olmay, bu narsaga chidolmay ichki ishlarga murojaat qildik dugonalarim bilan va ichki ishlar bir qancha vaqt mobaynida bu ishni ustida ishlashdi va mana bugun vaqti kelgan ekan shu insonni Toshkentga chaqirtirib ular bilan suhbat o'tkazishdi. Biz ham shu yerdamiz, ular ham shu yerdalar va endi ular bilan suhbatimizni sizga ko'rsatmoqchiman. Umuman olganda O'zbekiston fuqarolariga aytib o'tmoqchi edim. Bizda qonun bor va Instagramda yoziladigan har bir izohga ham javob bor, javobgarchilikka tortiladi. Qonunimizda moddalar ham mavjud. Shuning uchun har bir yozgan izohingizni o'ylab yozing. Undan tashqari unga javob berishingizni ham o'ylab qo'ying oldindan. Ichki ishlar yordami bilan shu inson topildi, mana shu yerda turibdilar va umuman izohlarga kirib bu narsa yozishdan avval o'ylaylik. Chunki bizni qonunimizga yarasha moddalarimiz bor ekan. Mana ichki ishlar xodimlari shuni tushuntirib o'tishdi va unga juda katta zarar to'lashingiz mumkin va hattoki bir necha kun qamoqxonada ham o'tkazishingiz mumkin ekan. Eshitaman sizni. Men Abduvahobov Abdurahmon. Instagram ijtimoiy tarmog'ida bu Farizoda opani qo'ygan videosida izoh qismida haqorat yozganman. Qilgan haqoratimdan afsusdaman, o'zim hijolatdaman, uzr so'rayman bu opadan ham. Videodagi boshqa ayollardan ham uzr so'rayman. Oila a'zolaridan ham hammasidan uzr so'rayman. Men xato qilib qo'ydim, kechirim so'rayman hammasidan. Boshqa opalardan ham hammasidan uzr so'rayman. Qilgan ishimdan hijolatdaman, yaxshi ish emas, noto'g'ri ish bu. Hurmatli fuqarolar, ijtimoiy tarmoqlarda haqoratli izoh yozish qonuniy chora ko'rilishiga sabab bo'ladi. Shunga ehtiyot bo'lishinglarni so'rayman. Bu opadan ham, hammalardan kechirim so'rayman. Bunaqa ish qilmasligingizni tavsiya qilaman. Ular mana o'zinglar video davomida ko'rib chiqdinglar. Har bir yozgan gapimizga, har bir gapirgan gapimizga biz albatta hammamiz javob beramiz va qonunning oldida har birimiz tengmiz. Hurmatli heyterlar, bir narsa yozishdan oldin, gapirishdan oldin albatta javob berishni ham o'ylab qo'yinglar. Va hozir savol kelib tushadi, bilaman, nimaga siz sudga olib chiqmadingiz bu narsani? Men bugun arizamni qaytarib oldim. Nimaga deylar? Chunki sudga chiqqanida bu inson 600 milliondan ko'p jarima to'lar ekan. Bu inson menga shunaqangi qo'pol muomala, meni dugonalarimga qarab juda ham xunuk gaplar yozgan bo'lsa-da, biz unga yaxshi javob berdik va arizamizni qaytarib oldik. Bir nima qilishdan oldin oxirida nima bo'lishini o'ylab qilinglar azizlar.